ko'pgina muxlislarimiz avvalgi dasturlarimizda berilgan savollarga to'g'ri javob topishib bizdan yana qiziqarli savollar va boshqa turmalarni tayyorlashimizni so'rashdi o'z o'rnida biz ham qiziqarli savollarni va boshqa turmalarni, yana yangilarni tayyorlashga harakat qildik bugun beriladigan savollarga yana to'g'ri javob berasiz degan umiddamiz shart o'sha o'sha bitta savolga deyarli 30 soniya vaqt beriladi ba'zi savollarning javobini savol oxirida aytib o'tishga harakat qilamiz ba'zilarini javobini esa siz kommentariyaga yozib qoldirasiz agar shartimizga tayyor bo'lsangiz demak boshladik ot minib turgan bolakay vayrona kulbaga qarab nimani orzu qilyapti bolakay mashinasi bo'lishini orzu qilyapti e'tibor qilgan bo'lsangiz kulbada deyarli mashinani aksi ko'rinib turibdi ushbu surat qay tarzda chizilgan nega yigitni qo'li suratni ichidan chiqib turibdi bu surat ichida surat edi ko'rib turgan rassom qizingiz ham aslida surat edi o'sha uchun ham yigitni qo'li suratdan chiqib turibdi yo'qsa bunaqa surat chizishni hech ham ilojisi yo'q edi ushbu suratdan gladiatorni qilichini topishga harakat qilib ko'ring Agar agarda bu savolga javob topgan bo'lsangiz javobni kommentariyaga yozib qoldiring ushbu suratda nechta dona inson aksini ko'ryapsiz Agar agarda ushbu savolga javob topgan bo'lsangiz albatta javobni kommentariyaga yozib qoldiring ushbu ikkita bir xil suratdan 14 dona farqni topishga harakat qilib ko'ring Agar agarda bu savolimizga javob topa olgan bo'lsangiz javobingizni albatta komentariyaga yozib qoldiring ushbu suratdagi qaysi tugma chiroqni yoqib o'chira oladi ushbu savolga javob sariq tugma chiroqni yoqib o'chira oladi ushbu suratdan insonni topishga harakat qilib ko'ring albatta bu inson mana shu yerda aks ettirilgan edi yaxshilab e'tibor qiling mushuk balandga chiqmoqdami yoki pastga tushmoqdami ushbu savolni javobini topgan bo'lsangiz kommentariyaga yozib qoldiring ushbu suratdan xo'rozni va ayiqni topishga harakat qilib ko'ring xo'roz va ayiq mana shu yerda yashiringan edi bu suratdan nimani ko'ryapsiz ushbu suratda sigir aks ettirilgan edi qiziqarli dunyo kanalimizga a'zo bo'ling va yangiliklarni biz bilan birgalikda kuzatib boring